Barchangiz yalangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini Mo'tkir. Aziz obunachilar, bugungi video roligimiz Buxoro avtomobil bozoridan Cobalt'la qatordan Cobalt avtomashina narxlarining birinchi qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 29-yanvar 2023-yil. Bizning musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, o'g'il boshlarimiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bariga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib bir o'zaylasin deb qolamiz. Videolarimizni o'tkazmasdan ko'rasiz degan umiddaman. Agar o'tkazmasdan ko'rsangizlar, qidirgan mashinalaringizni albatta topasizlar. Qani, videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Agar sizga mikroavtobus, mikrobuslar, avtobuslar, yuk mashinalari, chakman, hova, fav, yuk mashinalari, avtofurgonlari, tiganchlari kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol China Motors kompaniyasiga murojaat qilib xarid qilishlaringiz mumkin. Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilyapman degan mijozga chiroyli qilib skidkalar bor. Sizlarga o'z xizmatimizni, Telegram chatimizni taklif qilib qolamiz. Telegram chatga siz o'z mahsulotingizni, o'z avtomashinangizni sotish va sotib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Barchasiga Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga, xarid qilyapman degan mijozga chiroyli qilib skidkalar bor. Aziz obunachilar, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamani ko'rsatishga davom etadi. Ota-onangizga, yaqinlaringizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, Qur'on kitoblarini, barcha turdagi Qur'on kitoblari bor. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Undan tashqari joynamozlar, dinimizga oid bo'lgan barcha turdagi narsalar bor. Musofirga yurgan aka-ukalarimiz ham bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin onlayn. Ekranda telefon nomerlar bor. Dastavka qilib sizning nomingizdan yetkazib beriladi. Kanal nomidan telefon qilgan mijozga chiroyli qilib skidkalar bor. Esdan chiqmasin, Bek Buxoro kanali promo. Xo'y, buni sizlarga Cobalt'la qatordan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 29-yanvar 2023-yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu qarshimizda turgan Cobalt avtomashinasi. Xo'y, Cobalt'dan ko'rsatishga davom etib boshladik. Motor ishlab turibdi, konditsionerlar bor, 4-chi pokolenie mekangas, ABS yo'lagan, ekonomayzerlari bor ekan. Avtomashina egalaridan diskas, Euro diskas, balonlar holati o'rtacha. To'g'ri bitta tushasiz endi mashina. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar? Qo'y, bo'ynalarimiz ikkita oldin kinopkada, bu Euro ekanda, ha? Euro. Chol kiygizilgan, ninolim tashalgan, rezina tashab qo'yilgan. Qo'y, shu yerdan chiqaydim buni. 130 ming kilometr yurgan yo'li korobkasi avtomat. Euro pozitsiya. Bagajini ochiqmi bagaji? Ha, qo'yma o'zim ochaman. Mana shu Cobalt. Mersfasim stoplar qo'yilgan. Raun brendi o'ziniki. Metan gaz balonlari bor. Orqasi muzlabdi, to'g'ri. Damkrat balon qiluvchi. Zapaskalar. To'g'ri, kraskasi qanday? Kraska toza. Xo'p, yil 2014 yurgan 130 mingta. Pulni nech pul so'rayapsiz? 11000 kami bor. 11000 kami bor. Arzon bo'ladimi? Arzon bo'ladimi? Arzon bo'ladi, ha. Xo'p, qaysi tumanning mashinasi? Kogon tumanining mashinasi. Telefon nomeringiz ayting. 33lik 707 12.61. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz avtomashina egalaridan. Xo'p, mana sizlarga Ukrainadagi Cobalt'dan ko'rsatamiz. Yil necha ekan buni? 14-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinamiz. Avtomashina egalaridan motor ishlab turibdi, konditsionerlari bor, ABS'lari bor avtomashinamizning. Xo'p. Diskasi Euro diska, balonlar holati ham ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalarimiz knopkada. Yurgan 90 mingdami aka? 90 mingda. Chuqur kiygizilgan, o'yinini olib tashlagan, korobka mexanika. Bitta bagajni ochirasizmi aka? Mana shu Cobalt 2014. Lekin 20-21 berib o'tiribdi. Sosta yana. Balonlar zapasga tushgan ekan, lekin yangi holatda turibdi. Assalomu alaykum. Sağına bina yaptırın lan. Aka. Ulaşım, sol güzelsin, çatıyorsun. Rahat. Bu 2014. Yürgen 90 mingda. Kraskas kanay.
Kreskes bitti kirel kirelige arka bitti oldu kirelis arka kirel. Bitti şopa tarafı oldun kirelosu ve pasajı tarafı orka kirelosu da kreskesi bor. Kapot gemi etken mi uzgına? Pulun hiçbir süre öpseleydi bunu. 9300 dolar savdosu bor. Arzon böyle de nasip olsa. Ha, telefon numaralar zaytınla. 99'lik 684 88 kim gibi makul böyle diyeceğim mesela alakaya çıkarsa koy Vopkin tumanının moşunası mı? Vopkin tumanının moşunası bana egelerden koy bana sizlere 2021 yılı ile çıkarılgan egelerden Cobalt avtomaşinası ikinci pozisyon koy 4. paketinde metan gaz yakınca koyulgan gerçi metan bölmesi ham değil ki ABS'ler bor, kansanerler bor, avtomaşinamız ne? Avtomaşina, 5 gün mu şunu mu? 5 gün. Diskası, euro diska, balonla, holatı acayip. Şuna izolatiya bilmeyen, oynayla knopka, çıxol ki gizilmeyen, linolum taşarılmeyen. 12.500 km yürüyen yürü, karopkası mekanika. Bakın bagaj bitti, o için kalın. Buna, avtomaşinamız ne? Tölük görünüş ya. Ha. Yok metan gaz. Ha koyun böyle gördüm. Metan gaz. Mekanik ha. Neş bölü? Diskası euro diski. Balonla kolat acayip. Kraska kana ha? Kraska radno. Yili 2021 yürgen 12.500'te. Pulu 14 ay tloptu arzon bölgede ha. 200 dolar ötüp 13.8'e bir yuvarlada. Telefon numaraları zaytınla. 99'lik 579 44.00 kimge makul böyle digen böse alakaya çıkasla. Manaslaga 2013 yılda işlep çıkarılgan Cobalt'tan köstaklı götemiz. Pozisyası birinci pozisyaydan, üçüncü pakalımı metan gaz, ABS yavaşan motoru işlep kuruptu, avtomaşinamız din diskası, euro diskası, balonla kolatı yenge şumke bömegen, oynalarımız ki nopka da 204.000 km yürüden, karopka mekanike bana çikolki gizilgen, yine oğlum peş edilgen, bagaj, o çiğin konu bom toga bana şu Cobalt Ravon brandı bana bir gel iki tane bir yolda metanı bor apşıkkala olup koyulgen apşıkkala yan bana hoppa yük olası hazır egelerden malumatını olamız. Aka yili 13 yürgen 204 minkta kraska kanay? Ponlu bir gaz. Ponlu kraska bugan mı? Ha, pulun neç bir süre öpsüle? 8.000. 8.000? Ha. Kami bu? Ha, kesin. Arzon beladan 8.000'den. Telefon numarı zaten? 412-01-13. Kodu neçilik? 91 kodlik. Kimge makul bese? Alakaya çıkasla bunu. Cobalt avtomaşinamız bana şu. Bana GCV rayındaki Cobalt'tan köylaşka devam etmemiz. GCV Cobalt avtomaşinamız. Bu çünkü pakalina metan gaz, kondisyonerleri bor, ABS'leri bor, avtomaşinamız. 2013 yılda işlep çıkarılıyor. Holatı. Görüşleriz mümkün. Holatı acayip bana. Diska yüzündeki balonla yumuşak yenge koyulgen. Şuna izolatsiya bo'lmagan, oynala knopkada chuqur kiygizilgan, linolum tashalgan. 149 000 km yurgan yo'li karobkamiz mexanika, avtomashinamiz ichki salonlari. To'g bagajda o'chin ham bitta. Mana shu GCV rangdagi Cobalt. Hozir orqa uy xonasini ko'rib o'tamiz. Xo'p, bu yerga metani bor. Dankrat, balon kluç, zapaskalı tüşkün, girmetikaları bulan turuptu. Kıyıp, toko yili ön uç yürgeni, burası 49.000'deyken, kraskaları kanay mı? Kapot yüzüge bu, kriloske bu. Kapot yüzüge bak, kriloske kraskası bu. Bu kadar yok. Aha, pulun neç bir süre olsun buna?
110 milyon savdosu. 110 milyon so'm savdosi bor, kelishamiz a nasib esa. Ha, telefon nomeringiz ayting. 97lik. 97lik 300 00052. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Kobalt mana. Mana sizlarga aziz do'stlar, oq rangdagi 2020 edimi? 19-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka kobaltdan ko'rsatib o'tamiz. Abilislari bor, yoqilg'isi benzinda, konditsionerlari, Delcor akkumulyatorlari bilan birgalikda. Diskasi, o'zining radnoy diskasi, ballonlar holati yangi edi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalar, knopkada chiqol kiygizilmagan, nolim tashlanmagan. Korobkasi avtomat, 28 000 km yurgan yo'li. Bagaj ochiq ekan. 8 bin kilometre yürüyen yolu avtomaşinamız da bana orka yük konasını kurduklarız sizler bulan birgelikte hop girme etkileri zapaskası tüşkün ha? Kaç ne? Kobalt mı? Ha ha yapıyor baka hop yeli 19 kraskası kanay mı baka? Radnoy ama bu kraska radnoy yeli 19 yürüyen işte 28 bin de pulun ne iş pul soruyoruz? 13.5 yarım. Kamı bu. Arzon bilada nasıl bir şey? Telefon numarı zaten ha. 94. 94'lik. 324. 324. 27.78. 27.78. Kim ne makul böyle diyen mesela alakaya çıkasla. Mana sizlarga aziz do'stlar 2022-yil ishlab chiqarilgan JK ekrandagi kobaltdan ko'rsatib o'tamiz. Avtomashina egalaridan. ABS bor, yoqilg'isi benzin, konditsioner bor, avtomashinamizning motor holatlarini mana ko'rib turibsizlar. Holati zo'r, diska, saka diska, ballonlari holati yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Hozir shuma o'tsinlar. Oynalarimiz knopkada, chiqol kiygizilmagan, korobkamiz avtomat, avtomashinamiz chiqol kiygizilmagan, ninolim tashlangan. Avtomashinamiz damkrat balon qurishlarimiz zapaskalar tushmoqda. Germetikalar bilan birgalikda turibdi. Kraska qanday aka? Kraskasi yo'q. Yurgan necha kilometr? 6900 km. Pulni necha pul so'rayapsiz? 15 000 kami bor. 14.8 ga beriladi. Yili 22. 22-yilda ishlab chiqarilgan 14.8 ga beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 393 3400. 3400. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana aziz do'stlar, sizlarga Ukrainadagi Cobalt'dan ko'rsatishga davom etamiz. Yil necha aka? Yil 19. Yil 2019-yilda ishlab chiqarilgan konditsionerlari bor. ABS'ları bor, 4-inch pakalini metan gazlar bilan jihozlangan. Diskasi Euro diska, balonlar holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalarimiz knopkada, chiqol kiygizilgan, kiygizilmagan, ninolim tashalgan ekan lekin. Yurgani 42 000 km. Korobkasi mexanika. Bagaj sherdan maka. Bagajni mana sherdan ochiladi. Metan gazları arka yaklaptı da ki yugansız yaklap kogan kilop kanı bozulup kogan mı değil mi? Hop kraskası kanay mı ne? Kraskası bonjoyla yok. Ana bittere yok bu. Tuttu bostuladı. Kraskası yok. Yeli 2019 yurganı neşteydi? 42 bin. 42 bin de pulu neş pul sürüyorsunlar? 12 yarım bin. 12 yarım bin arzon böyle de ha? Kilişadı. 4'te yumuşak balon yangı koyulgen. Aha. Yakında. 12 yarım bin arzon böyle de. Ha. Telefon numarı zaten. Hafta kredit farkı yok böyle de. Telefon numarı. 90'lık 612. 90'lık 612. 70-79. 70-79 kim yaman kul böyle diyen mesela alokaga çıkasla. 2012-yilda ishlab chiqarilgan puli yengilroq variantdagi Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. Motori ishlab turibdi, konditsionerlari bor, ABS yo'q ekan. 4-inch pakalini propan gaz bilan jihozlangan. Diskasi o'zi radnoy diskasi, ballonlar holati ajoyib. Shuna izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopka. Chiqol kiygizilgan, ninolim tashalgan, 247 000 km yurgan yo'li. Bagaj da uçuyor aslan bitti haka. Hmm.
propan gazları. Xo'p, 2012 yurgani 200 nechta ekan? 243 mingda kraskasi qana? Kirlo kapotda kraskasi bor. Pulini nech pul so'rayapsizlar aka? 8.5 kami bor. Ha, kelishlar-da. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 181 7060. Qaysi tumanning mashinasi? Vorkent tumanining mashinasi. 2013 avtomobildan ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Buxoro avtomobil bozoridan 4-chi modelni tanlaymiz. ABS, bir konditsioner, avtomashinamiz motor quvvatlari, ajoyib diskasi, uzunradnaya shaka diskasi. Balonlar holati ham ajoyib. Benzelatsiya bo'lmagan, hoynala knopkada korobkasi avtomat. 156 000 km yurgan yo'li. Agar bagajim deb o'chib yurasmi? Metan gazlari zapaskasi yo'q ekan. Mana shu Cobalt. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Aka 13 yurgan nechta edi? Bu 150 ta. 150 mingda kraskasi qana? Bitta krilchasiga bor. Bitta krilda kraskasi bor. Puli nech pul so'rayapsiz? 10200. 10200 kami bor, ha? Ha, telefon nomeringizni ayting. 88 88lik 302 63 63 63. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Sizlarga egalaridan Cobalt avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan ko'p konditsioneri bor, ABS-lari bor, 4-chi pokoleniya metangaz. Avtomashinamizning ekonomayzerlari ham bor ekan. Diskasi, Euro diski, balonlar holati ajoyib. Assalomu alaykum, qayasizlar? Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chuqur kiygizilgan, endi olib tashalmagan, 7 depoliklar tashab qo'yilgan. Yevropa 51 mingda yurgan yo'li. Ha, Yevropa esa. Bagajini ochib yuboray. Men nimani bagajni qilib kelasiz? Ey, uni qulfni qilaman. Metan gazi bor. Ochilmadi xatur. Lekin qo'shimchaning holati zo'r ekan. Taks yurmaylar, kishi. Aka, yili 16 yurgan 151 mingda kraskasi qana? Kraskasi ana kirlov bilan eshikka tushunib bor. Shopar taraf, oldin taraf, ha? Ha, lekin qo'lni emas. Ha. Puli nech pul so'rayapsiz? Tushmi? Tamash. Vale. Puli nech pul so'rayapsiz? 10 ta so'rayapmiz. 10 ta. 10 ming kami bor, ha, nasib etsa arzon bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 405. 25-20. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar avtomashina egalaridan. Mana sizlarga 2013-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Cobalt'dan ko'rsatishga davom etamiz. Qo'yib pozitsiyasi 1-chi pozitsiya ekan, 3-chi pokoleniya metan gaz, ABS yo'q, konditsionerlari yo'q. Xo'p, diskasi Euro diska, balonlar holati ham ajoyib holatda. Oynalarimiz ruchnoy, chuqur kiygizilgan, endi olib tashalgan. Korobkasi mexanika, 184 000 km yurgan yo'li. 184 000 yurgan yo'li avtomashinamizning. Metan gazlari. Buni bilan qarab balon qushlari. Hammasi joy-joyida. Sağ ol. Nasıl kanıydı bunu? Nasıl kanıydı bunu? Yili 2013 yurgani nechtaydi? 184 mingda kraskasi chi? Toza orqasiga pitno. Kraskasi toza orqasiga pitnosi bor. Puli nech pul so'rayapsiz? 9200. 9200 arzon bo'ladi, nasib bo'lsa.
Ha, telefon numarası zaten. 93'lük 296 57 17. Kim gibi akıl besa, alakaya çıkarsla. Xo'p, mana Oqayindagi Cobalt'tan kurashga davom etamiz. Sizlarga avtomat 2021-yilda ishlab chiqarilgan ABS bor, konditsionerlari bor avtomashinamizning. Sizga saka diska balonli holati ajoyib. Shu izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopka. Chiqol kiygizilgan, ninolim tashalmadi. 68 000 km yurilgan yo'lning korobkasi avtomat. Ana. Ana şu Cobalt. Hazır egalaridan ma'lumotini olamiz. Qo'y aka. 21 68 mingda yurgan kraska qanday? Metan yozlarli kraskasi yo'q, ichiga tushib qolgan. Ha, shu tarafi. Mana shu yerdan. Pulini nechta so'rayapsiz? Pulini 14.5 so'rayman. 14.5 dan arzon bo'ladi emas bu esa. Telefon nomeringiz ayting. 88lik 282 46 46. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasiz.